Assalomu alaykum aziz chorva ishqibozlari, qo'y qo'zi ishqibozlari. Mana bugun biz 26 noyabr haftaning chorshanba kuni Namangan viloyati 3 tumani Yorqo'rg'on chorva bozoridan syomkalarimiz boshladi. Videolarni oxirigacha ko'rib, like bosib, kommentariya bildirish esdan chiqmasin. Yana yangi-yangi videolar chiqishi uchun qo'ng'iroqcha belgisini bosib o'tish ham esdan chiqmasin. Kunlaring hammaga xayrli bo'lsin. Biz boshladik. Videoni boshida mana qo'zi qo'chqorlardan boshladik. Hammasi ranglar, bitta qorasi bor ekan, hammasi sariq ekan. Bular hammasi qo'chqor, pichvasi yo'q a? Soni nechta aka bu? 16 ta. 16 ta. 16 ta ekan. Yosh oyliklari 7 oy, 8 oylar. 7 oy, 8 oy. Bo'ylari 75 atrofi. Bir-biridan chiroyli ekan hammasi. Mana bu juda go'zal ekan. Ishqibozlari laykni bosib qolishdi. Bular narxini necha pul deyapsiz? 5,5 dan 4. 5 million 500 mingdan Kami bor. Kami bor. Оптом ga 5 milliondan. Оптом iga 5 milliondan Dastlabki berishadi. Xizmatlari bor, yetkazib beramiz. Dastlabki O'zbekiston bo'ylab. Nomerlarni qoldiramiz aka. 90lik 90lik 695 695 57 77. 57 77 ga aloqaga chiqaverasizlar. Mana qo'y qo'zilar hammasi bir-biridan chiroyli. Yeb ichishlari zo'r mana. Dahshat. Urg'ochi so'raganlarga urg'ochini qo'zi varianti. Rangi ham chiroyli, o'zi ham chiroyli, egasi ham chiroyli ekan. Buni yosh oyligi 5 oylik atrofi bormi aka? 5-4 oylik. 4-5 oylik, ha. Buni narxi nechi pul endi, qizig'i narxi? 47 deyapmiz. 4 million 700 ming so'm. Qayeri bor aka? Bor, bor. Qayeri bor. Доставка lar bor. Dostavkalar kelishilgan holda bor. Ichiga bor. Kelishilgan, ammo chiroyli ekan. Yarchikasi ekan. Qayerini qilib berasiz aka? Xayri bor, telefon qilsin. Ha. Telefon nomerlarini qoldiramiz. 97 97lik 372 372 72 72 76. 76. Gap yo'q, lekin menga yoqdi lekin. Yoqqanlar laykni bosib ketsin. Qo'chqor qo'zilari oyoq qo'li uzunidan kerak deganlarga mana bu oyoq qo'li uzun, qulog'i ham uzunlari, shaqi ham bor ekan. Hammasi bir-biridan chiroyli. Bular narx bo'lyaptimi? Savdo bo'lyaptimi? Chiroyli. Uzunni qarab bo'ladi. Hamma yo'g'i kelishgan. Разрез i, garbonisi, quloqlari hamma yo'g'i bir-biriga hammasi o'xshar ekan lekin. Bular soni nechta? 20 ta qoldi bu yerda. 20 dona. Bularni bo'ylari 75 plus bor aka. Bular 80 plus. 80 plus. 80 dan pasti yo'q. Haqiqatdan uzun. Mana shu ikkitasi sotildi, böyle o'tirgan. Ikkitasi sotilibdi. Necha pulga ketdi? 5 million 600 mingdan ketdi. 5 million 600 ming so'm. 6 milliondan ozda kam bor deyapti. Hammasini bir joyga olganga 6 Oltidan million kami bor. Kami bor. Доставка lar Toshkentgacha. Toshkentgacha, Vodiy vodiy bo'ylab bo'ylab. Toshkentgacha. Soni 20 bosh Bu yerda 20 bosh qoldi. bo'ldi. Tagi ko'pa? Tagi ha bor, yana bir 30 tacha, 40 tacha bor. Uyda ham hozir narxi. Eng постоянно bo'ladi. Telefon nomerlari qoldiramiz. 99lik 488 26 31, 93lik 497 99 90. Shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa tagi ko'p ekan. Nechta bo'lsa yetkazib olib borib berishadi. O'zbekiston bo'ylab bor, kelishilgan holatda ekan. Lekin chiroyli qo'y bo'lib qoldi mana bu. Katta. Yana qo'zi qo'chqorlar. Hammasi qo'chqor bular? Ha, hammasi. Hammasi qo'chqor. Bo'ylari 75 plus minusga olaverasiz. Narxi qancha bular? 4 million 800 ming ozmas kam. 4 million 800 ming so'mdan. Soni necha bosh? 15 ta. 15 bosh. Xayri bor a? Ha, ozmas xayri bor. Dastlabkasi-chi? Dastlabkasi Toshkentgacha besplatno. Toshkent. Qolgan joylarga ham bor, kelishilgan holat. Kelishilgan holat O'zbekiston bo'ylab bor ekan. Telefon nomerlarini qoldiramiz. 99lik 99lik 306 aha 35 42. 35 42 ga telefon qilasizlar. Yetkazib olib borib berishadi. Quyosh qiynayapti, quyosh. Dehqonlarni qo'lida mana bozorni ichiga kirdik. Haqiqiy dehqon mana shu. Dehqon toza. Ha, siznikini ham olamiz. Ko'ray aka. Bular soni 5 bosh, 4 boshmi bular? Mana 4 dona. 4 dona. Mana ikkitasi sovliq, ikkita o'rtadan qo'chqor. Bunisi urg'ochi, bunisi urg'ochi, ikkita qo'chqor. Bularni Bo'g'oz qo'ylar, katta bo'g'oz a? Bunisi bo'g'oz ekan. Bunisi ham bo'g'oz. Bular narxi qanaqa? Sovliqlari 8 million ozdan kami bor. 8 milliondan 6 dan kami bor. Qo'chqorlari 6 dan kami bor ekan. Lekin chiroyli qo'chqor ekan. Qo'ylarni solishtirib, Dastlabkilar bor a? Dastlabkilari O'zbekiston bo'ylab bor. Nomerlar qoldiramiz. 97lik Aha. 052 67 67. Aloqaga chiqaverasiz. Ha, 24 soat. Ha. Ana. Qo'zilashni boshlabdi mana. Qo'zini ham oq yuzidan beribdi. Buni onasi qaysi endi? Onasi mana. Onasi 5 yerda ekan. Bu ona bola necha pul deyapsiz? 8 million. 8 million kam. Yo'llar, qara, mol yerinda ekanlar. Mol deyini sag'ishsa ham bo'laveradi. O'tib ham qo'ysa bo'laveradi ekan. 8 million xayri bormi? 8 million bir so'm kami yo'q. Kami yo'q. Bularchi mana urg'ochimi? Bular Urg'ochlari 4,5 million, 4 million. 4,5 million, 4 million xayri bor ekan. Telefon nomerlari qoldiramiz. Mana onasi. Telefon nomeri 94lik 171 38 38. Telefon qilishaveradi. Tagi serob. Qo'chqori ham, sovlig'i ham bor. Qarang, chiroyli. Urg'och so'raganlarga urg'ochini bo'g'oz variantlari. Mana hammasi bir-biridan chiroyli. Kelishgan. Oyoq qo'li uzun. Hammasi bo'g'oz aka bular. Hammasi bo'g'oz deyishyapti. Sotildimi bular? Necha puldan ketdi bular? 4 million 550 dan hammasi sotilibdi. Olganga ham, sotganga ham barakasi. Arzon lekin. Mana bular necha puldan endi nargilari? Necha puldan deyapsiz? 5,5 milliondan kam bor ekan. 3 ta qoldi. 6 tishli qoldi, 8 tishli qoldi, 4 tishli qoldi. Mana busi qoldi, mana busi qoldi, mana. Telefon nomerlarini qoldiramiz aka. Menikimi? Ha. 493 93 bilan. Aha. 47 04. Bo'ldi, aloqaga chiqaverasiz. Soni ko'p ekan. 47 04. Urg'ochini gigant variantlari. Hammasi oyoq qo'li uzun. Quloqlari ham. Qarang. Soni nechta aka bu yerda? Bu yerda 5 ta. 5 Uyda ta. bir 60 ta 70 ta bor. Soni serob ekan. Hammasi bo'g'oz aka bular. Qo'chqorda yurgan endi biz ham. Ha, 50 kilo. Ha, biz olganmiz, olib kelganmiz 5 kilo. Necha puldan deyapsiz hammasini? Hammasini olganga 6,5 milliondan. 6,5 milliondan. Ozmoz yo'l. Dastlabkilar bormi? Bor, bor. Dastlabkilar qilib berishar ekan. Lekin ular badani juda semiz. Hammasi urg'ochi. 2 tish qo'y. 2 tish ekan, yosh ekan. Birinchi qoringa bo'g'oz ekan. Telefon nomerlari qoldi. 93lik. 93lik. 974 Aha. 47 74. Aloqaga chiqaverasizlar. 50 60 ta bor, telefon qilishadi. Bo'ylari bir 85 plus. Urg'ochini zo'rlari. Bo'ylari ham 85 90. Mana busi 90 chiqadi. Aka, sizdanmi urg'ochilar? Hammasi urg'ochi aka? Hammasi. Bo'g'ozmi? Ana aka, bo'g'oz. Hammasi bir-biridan chiroyli. Oyoq qo'li uzun. Badani ham semiz. Son nechi bosh? 12, 13. 13 ta ekan. Narxi nechi puldan deyapsiz aka? 7,5. 7,5 milliondan. Xayri bor a? Bor. Telefon nomerlari qoldiramiz. Xo'p. Telefon nomerlari berishmadi. Yoqqan bo'lsa laykni bosib ketaverasizlar shekilli. Yana urg'och so'raganlarga bo'g'ozmi aka bu? Bo'g'oz, bo'g'oz. Bo'g'ozidan. 2 dona. Garbonuslari kelishgan, Qirg'izistonni baldog'i. Bo'ylari 80 plus ha aka? 85. 85 chiqadi. Narxi nechi pul deyapsiz ikkalasini? Ikkalasi 15,5 deb. 15,5 million xayri bor a? Dastakkalari bormi? Dastakkasi bor ekan. Shirinliklar kelishgan, garbonuslari ham kelishgan. Telefon nomerlari qoldiramiz. 94lik. Aha. 589. Aha. 0900. 0900 aloqa chiqadi. 15 millionga berishar ekan. Urg'ochini o'ta bayovi. Bo'ylari 90 plus ekan. Yoshi qanaqa aka buni? 6 ta. 6 ta. Bo'g'oz a? Bo'g'ozi yaqinroq ekan. Yelini ham osilib qolibdi. Narxini nechi pul deyapsiz aka? Narxi 11 million. 11 millionmi? Ha, 11 million. 11 million. Dastlabkilar bor aka? Haqi beriladi. Dastlabkilar bor aka. Telefon nomerlari 94lik. 94lik 152. Aha. 0708. Telefon qilasizlar, mana shu qo'l yerda boradi. Lekin bu qo'ylarni qarang ko'pligini, qo'chqor deysizmi, sovliq deysizmi, urg'och hammasidan bor ekan. Bir-biridan chiroyli hammasi. Savdo ham bo'lib turibdi ekan. Bo'yi 1 metrdan bor ekan. Quloqlari ham 21 plus ekan. Qo'chqorimiz yoshi qanaqa? 2 tish. 2 tish. Endi yoshiga to'libdi. 2 tish. Qo'ydi qarang, uzunligi ham uzun, bo'yi ham uzun. Narxichi, narxi uzun emasmi? Narxi 12 million. 12 million. Yo'lida ekan. 1000 dollar ekanda, dollar ekan. Xayri bormi? Xayri bor ekan. Dastlabkilar bor aka? Bor, bor. Dastlabkilar bor. Razrez, garbonus hamma yog'i kelishgan. Uzunligi ham 1 metr keladi shekilli buni. 1 metr oshiq ekan. Tugamas ekan. Telefon nomerlari qoldiramiz. 95lik. 004 75 71. Aloqaga chiqaverasizlar mana urug'likka qo'chqor so'raganlar. Shu ishlarini qarang oldin. Qo'chqorlarni puli yengili. Kami bor hozirdan qo'chqor. Qanchadan aytyapsiz? 4,5dan kam bor. 4 million 500 dan kami ham bor ekan. Qo'chqorlar. Qo'chqorlar mana. Qo'zi hammasi. Hammasini olganga 4 milliondan beraverasizmi? Beraveramiz qora. 4 milliondan beradi. Aloqaga chiqaverasizlar, telefon nomerlarini qoldiramiz. 94 Aha. 289 15 73. 4 milliondan arzon lekin hammasini olgan. Qarang uzunligini buni. Hammasi bir-biridan chiroyli ekan. Buni narxini necha pul deyapsiz aka buni? 4,5dan berib yuboraman. 4,5 million. Ha, berib yuboraman. Kichikka olib ketibdi. Arzon lekin 4,5. Bo'ylari 75 plus minus. Ha, Sheri. Dastlabkilar O'zbekiston bo'ylab bor. Qo'y hammasi bir-biridan chiroyli kelishgan qo'ylar ekan. Qulog'i boshi ham kelishgan, razrezi ham kelishgan. 28 chiqaradi ular. Telefon nomerlari 95li 263 269. Aloqaga chiqaverasizlar, o'zlari dastlabkilari bor ekan. Akalar, shu yerda video obzorimiz o'z nihoyasiga yetdi. Videoni yoqqan bo'lsa, do'stlarga ulashib, like bosib ketish esdan chiqmasin. Yana yangi-yangi videolar kuzatib borish uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Yangi-yangi videolar chiqqanda sizga SMS tariqasida boradi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Videolarimiz kamchiliklari bo'lsa uzr so'raymiz.